Allah'ın El-Nur degan ism sifatlari haqidagi tafsirlar. Bismillah, alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tüvendi dehtanlağa Üstad Abdüveli Qari Rahimahullah'ın Kur'an ve sünnet nuri astida Allah subhanahu ve Taala'nın güzel isim sıfatlarının kısaca tefsirleri, dersliklerinden Allah'ın En-Nur degan isim sifatlar haqidagi tafsirlarni o'qiymiz inshaalloh. Hadi a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ın En-Nur degan isim sifatlar haqidagi tafsirlar. Allah'ın bu isim sifatları Kur'an'da bir yerde tilga ilingan. Yani Sure Nur 35. ayetide tercümesi Allah asmanlarının ve ziminin nurudur. En-Nur Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de tercümesi Allah asmanlarının ve ziminin nurudur. Allah'ın mümin bendisinin kalbideki nuri xuddi chiroq qo'ydigan tekchiga o'xshaydi. Uningda chiroq bardir. Chiroq shishining ichidadir. Shisha go'yo nurliq yulduzdir. Chiroq muborak zaytun daraxining yig'i bilan yo'ritilgan. U ya'ni zaytun daraxi sharq tarafdimi emas, g'arb tarafdimi emas, sahroda ochiqchilikda bo'lib, kun bo'yi uningga kun nuri tushib turdi. Shuning bilan uning mevasi pishib yetilgan bo'ladi. Yig'i eng suzuk bo'ladi. Suzukligidan o't tegmasimi yorib ketayli deb qoladi. O't bilan yoritilsa nur ustiga nur qo'shiladi. Allah xohlagan kishini uning nuriga, ya'ni Qur'onga ergishishga muvaffaq qiladi. Allah ibrat olsun deb kishilarga misollarni ularning fahmiga yaqinlashtirib bayon qiladi. Allah hamma narsani bilguchidir. En-Nur yo'ritquchi zot demakdir. Xuddi quyoshning har bir zarrasi quyoshning mavjudligiga dalolat qilgandek, kainat ve yer o'ttirisidagi mavjudotlarning har bir zarrasi Allah subhanahu ve Taala'ga dalolat qiladi. Demak, kainat ve yerdagi hamma narsa Allah subhanahu ve Taala tarafidan yaratilgan. Allah'ның barligiga dalolat qilib turguchi, Allah'ның barligini yo'ritib ko'rsatguchi nur degan bo'ladi. Allahu nuru semavati vel ardi'nin kısmen ma'nisi Allah subhanahu ve Taala'nın kainattaki ve bütün yerdeki hem mevcudat Allah'ın yekyiganlığını bildirip turguchi nur boludu. Allah subhanahu ve Taala iman nuru bilen bendinin kalbini yortudu. Bende Allah'ın En-Nur sıfatını bilgendin keyin mevcudatlarının hemmisinin yegane Allah'ını yorutup turguchi nur ekanligini bilip Allah'ın mevcudatıdan ibret hasıl kılıp yeke Allah subhanahu ve Taala'ga dalalet qilishini fikir qilish kerak. Şunun bilan birga islomni Allah subhanahu ve Taala kufr zulmatlarida haqiqatni yo'ritadigan nur qilib yaratdi. Kur'an ve hadislerde Allah'ın bu isim sıfatlarıyla alakadar tüvendeki mezmunlar tilga ilingan. Sure Zumar 69. ayetinde tercümesi Mahşergah Rabbinin nuru bilen yoruydu. Namı ameller hazır kılındı. Peygamberler ve guvahçılar keltirildi. Ularning arasida adil hüküm çıkarıldı. Ularga zulüm kılınmaydı.
Sure Şura 52. ayetide tercümesi şuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek amrimiz bo'yicha sana Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini o'qimayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan bandalarimizdan xohlagan kishilarni hidoyat qilamiz. Shak shubhisizki sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. Sura An'am 122. oyatida tarjimasi aslida o'lik, ya'ni kofir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan terildirgan. Biz uningga kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan bir odam zulmatda, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutula olmagan bir odam bilan o'xshashmi? Kofirlarga ularning qilmishlari ana shunday chiroyli ko'rsatildi. Sura Zumar 22. oyatida tarjimasi Allah ko'ksini islom uchun keng qilgan, Rabbining nuri ustida bo'lgan odam dili ko'r odam bilan o'xshashmi? Allohning zikrini tark etganlikdan dillari qetib ketganlarga o'g'ay. Ana shular ro'shan gumrohlikdadir. Sura Maida 15. oyatida tarjimasi ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasaralar, sizlar kitobda, Injilda va Tavratda yoshirgan nurg'un narsalarni bayon qilib beradigan va yoshirgan narsalardan nurg'unni kechiradigan, oshkorlab sizlarni fosh qilmaydigan rasulimiz keldi. Sizlarga Alloh tarafidan nur, ya'ni Muhammad alayhissalom va ro'shan kitob, ya'ni Qur'on keldi. Hadislardan İbn Abbas radiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Rasululloh alayhissalatu vassalam mundaq degan: ey Alloh, qalbimda nur qilib bersizlar, tilimda nur qilib bersizlar, ko'zimda nur, quloqimda nur, o'ng tarafimda nur, so'l tarafimda nur, ustimda nur, ostimda nur, oldimda nur, orqamda nur qilib bersizlar. Men uchun nafsimda nur, ko'nglimda nur qilib berib, men uchun nurimni ulug' katta qilib bersizlar. Ahmad, Bayhaqi, Nasa'iy to'plagan sahih. Buxoriy rivoyat qilgan 6316, Muslim rivoyat qilgan 763 hadis. Sura Hajar 75. oyatidan tarjimasi uningda, ya'ni ularga nozil bo'lgan azobda kuzatuvchilar uchun haqiqatan nurg'un ibratlar bor. Hadislardan tarjimasi Rasululloh alayhissalatu vassalam mundaq degan: zina qilguvchi mu'min holatida zina qilmaydi. O'g'ri mu'min holatida o'g'irlik qilmaydi. Aroq ichkichi mu'min holatida aroq ichmaydi. Buxoriy 6810, Muslim 57. numaralı hadis. Sura Tahrim 8. oyatida tarjimasi ey mu'minlar, Allohga samimiy tavba qilinglar. Umidki Rabbinglar sizlarning gunohinglarni yo'q chiqirdi. Sizlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizadi. U kunda, ya'ni qiyomat kunida Alloh payg'ambarni va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni rasvo qilmaydi. Ularning nuri ularning oldida va o'ng tarafida yurdi. Ular: ey Rabbimiz, bizga nurimizni mukammallashtirib bergin. Bizga mag'firat qilgin. Sen bo'lsang haqiqatan har narsaga qodirsan, deydi. Alhamdulillah, yuqorida Allah subhanahu va taolaning An-Nur degan ism sifatlari haqidagi tafsirlarni oldinglar.
kelar qitimda Alloh subhanahu va taoloning go'zal ism sifatlaridan Al-Hadi degan ism sifatlari haqidagi tafsirlarni o'qiymiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.